Bugun 2-iyul 2025-yil Buxoro shahri. Hammaga assalomu alaykum. Bugun men hamkasbim Iskandarjonni bog'iga keldim. 1 gektarlik avatar bog'. Hozir bog'bonni o'zlarini yoniga olib boramiz, suhbatga tortamiz, bitta chiroyli qilib video obzor qilamiz. Yangi uzumlar, sortlar haqida va boshqa uzumlar haqida. Mana bu katta bog'. Mesni uzumlar ham bor bu yoqda. Mana o'zi bog'bonni yonlariga boryapmiz, suhbatga tortamiz o'zi Iskandarjonni. O'shana ishlab turibdilar, ijodlar qilib. Hormang, assalomu alaykum. Sog'liklaringiz yaxshimi? Sog' salomatmisiz? Ishlar bilan charchamasdan, dehqonchiliklarga baraka. Sog'liklaringiz yaxshimi? Zo'r aka, Xudoga shukr. Ha, Xudoga shukr. Bugun kelishga qaror qildik. Xudo xolasa aka. O'sha 1 gektarlik avatarni Shular. yoritib berishga, o'sha ko'rsatishga. Mana avatarlar уже rangga kirgan ekan. Donlari yirik. Mana donlari ham juda yirik ekan, mana. Mana bu kindiklari, Xudo xolasa. Mana bu kindiklari hozir o'sha Mashhur avatar. знаменитый avatar deyaptilar. Mana rudimentlari ham umuman yo'q ekan, hech narsasi. Gibrilinsiz holati o'li. Ha, gibrilinsiz Ba'zi holat. birov aytishi mumkin, bu gibrilin ishlatilgan, yo'q, bu yoqda, bu yoq gibrilinsiz. Mana boshlari ham katta. Endi Xudo xolasa shu yil emas, bu yildan tijoriy hosilga o'tamiz, Xudo xolasa. Nasib, xohlasa. Toyfa uzumga payvand qilingan bular aka. Aha, toyfa uzumlarga. Keyin endi bizlarda zona deyiladi Buxoroda, Buxoro Samarqandda vodiyda parg'ama deyiladi. Parg'ama qilib o'zini ildizidan yuqoriga chiqariladi. Endi misol uchun buni 1 yil ko'masiz, 2 yil ko'masiz, 3 yil ko'masiz, keyin baribir bir kuni keladi, ko'ma olmaysiz. Anomal sovuqlar bor, nimalar bor. Shuning uchun sovuq urgan taqdirda ham ostidan o'zi avatar bo'lib chiqish uchun mana shunday qilingan. Nasib. Juda ham bir zo'r ekan, uzuq. Mana barmog'imni qo'yapman. 4-5 santimetrgacha o'shlari ham juda katta ekan. Shu, bundan ham yiriklari bor. Havas qildik. Bundan ham Xudo xolasa. Bu yoqda o'zi necha gektar? 1 gektarmi avatarlar? 1 gektar avatar bor, 1 gektar 20 sotix Husaynimiz bor, Xudo xolasa. Ha, Husaynlaringiz ham bor, ha? Xudo xolasa Husayni ham bor ekan. Hozirgi holatda o'sha qaysi uzumlaringiz Hozirgi pishib qolgan, endi bormi pishganlari yo'qmi yoki endi o'sha arafasidan? Endi avvallar endi o'zingiz bir 5-6 kun bo'ldi Veliorni bir boshini olib qo'yganmiz siz uchun, albatta обязательно. Velior. Velior. Ukraina seleksiyasi. Hozir aytaman. Familiyalar esimdan chiqdi, chunki uzumlar juda ko'p. O'zingizda qolmasa. Ha, Kriula degan, Kriula. Ha, shuda ish qilaman o'sha. Erta pishar. Zo'r uzum ekan. To'g'risini aytsam, Danakli. danagi bor, muskati ham bor biroz. Shirasi juda ajoyib. O'zimizni chillakilardan ko'ra menga o'sha yoqdi. Nimagaki, to'g'risini aytsam, u yil menga nishona hosil berdi. 1-yil payvand dona kichikroq bo'ldi. Men o'yladimki, unga avatar payvand qilib tashlayman dedim. Yana 1 yil ko'ray degan maqsadda ushlagan edim. Shu yil Xudo xolasa katta ob'yomda qilmoqchiman. Nimagaki, uni bozorga shunday boshini olib chiqdim, oladiganlardan. Suhbatlashasiz. Necha pul narx chiqarib bilasan? 30 mingdan 50 minggacha narx chiqarib berdilar. Yaxshi. 30 mingdan 50 minggacha narx chiqardi. 50 minggacha chiqarib berdilar. Endi qiziqish uchun aytdim, aytdim, bo'ladiganini aytdi, ko'paytir desang, men ko'paytiray shunday deganimga aytdilarki, 30 mingdan 50 minggacha qilamiz, bemalol ketirib. Bu yoqda hozir landishlarimiz bor, Husaynidan oldin pishadi. Velis bilan Artek degan uzumlarimiz bor edi, lekin unga qushlar yordam qilganligi sababli hozir ko'rsata olmaymiz. Uni qushlayib ketdi. Ha, bo'ldi. Lekin ertaki. Ha, bo'ldi, bo'lmasa hozir o'sha Velior. Dubovskiy rozuy bor aytgancha. Hozir xohlasangiz Dubovskiy rozuydan boshlaymiz. Ha, xo'p. Endi boshlaymiz undan sekin-sekin. Ha, shuna mana bu yoqda hozir landishimiz bor. Qani bo'lmasa boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Bir kiratdi. Ko'ra. Roza bor, hozir muskati kirgan, hozir xom holatiga ham muskati bordim. Mana bu landishlarimiz bilan ertaki pishib kelgan. Bu yoqdan olsangiz ko'raysiz. Mana landish. Muskat tamli. Ukraina seleksiyasi. Donlari juda ham yirik ekan. Husaynini olib qo'yaman. Donani yirikligini bilishlari uchun Husaynlarimiz rang kirgani yo'q. Mana. Bu Husayn, ha? Shunaqa? Ha.
Shunday. O'zimizni bog'imizda endi Solishtirib ko'ramiz-da endi mana. shunday. Mana bog'bonlar. Mana bu chap qo'ldagi Husayni. Bu landish. Bunisi mana Landish. endi. Hozir ichini ham ko'ramiz. Urug'ligini al. Aha. Ana landish. Endi bosh barmoq bilan solishtirganda o'zlari Ha, bilib juda ham olaveradi. katta ekan. Ha, endi buni hozir o'sha aytib bo'lmaydi. Endi Shu. shtangin sirkul ham yo'q, gugurt ham yo'q. Endi kechlikka shu urug'li xom, bu pishgan yo'q aytganimday. Aha. Xudo xolasa pishdiki yana buni obzorlarini Ajoyib. qilamiz. 3 ta urug'i bor ekan. 3 dona urug'i bor ekan mana landish. Muskatami bor buni ham. Aha. Yeb bo'ladimi hozir? Yo'q, hozircha uncha muskati bilinmaydi, lekin Krasnoy rozada уже bu muskat ancha bilinib qolgan. Ha, zo'r. Mana suv olgan lekin. Suvi bor, suvi yaxshi suvi bor mana. Ana suvli. Ha. Endi bir tavza qilsangiz, u qator dedi, u yoqni olib ko'rsatamiz. Aha, xo'p, ketdik bo'lmasa boshqa. Mana do'stlar, biza bu qaysi nav? Bu Dubovskiy rozli degan namimiz, ana rang olishni boshladi. Dubovskiy rozi ekan. Shunday. Bular ham yirik nav mana. Boshlarini bitta ko'rsating mana. Mana bu boshlari. Ha, boshlari ham katta ekan, zo'r. Bular ham rang olishni boshladi. Buni ham aka ichida urug'i bor. Bu ham yirik. Ko'rsatamiz mana. Aha, juda ham katta ekan, aha. Mana shu. Bozor bo'lib ekan, o'zi ham sotish Hozir uchun. buni bozorga chiqarmaymiz. Ay, dahshat katta ekan o'zi. Xo'p, 2 dona urug'i bor ekan aka bularni. Mana urug'lari hali xom ko'rishlari mumkin. Ha. Xudo xolasa bular ham pishib qoladi. Vaqti bor ekan ozgina. Shunday, mana shu Dubovskiy rozi, mana bu bosh barmoq bilan hisoblaganda mana shu. Mhm. Xo'p, bu yo'g'ini endi toyf uzumga payvand qilganmiz. Hozir ana toyf uzum bilan, hozir toyf uzumlarimiz holati endi uni Mana bu bilan solishtiring, mana shu bilan. bu xom. Yo, mayli, endi zarar yo'q. Ha. Mana kattaligini ko'ringlar. Barmog'imdan ham katta-da, mana. Ha, Dubovskiy rozi. Endi ruletka yo'qmi o'sha stangin sirkuli yo'q-da. Bo'lsa gugurt quti bilan solishadi. Juda ham bir katta nimasi, haligi bozor bobligi juda ham bir zo'r. Shunday. Endi xudo xolasa Krasnoy roza va videolarimizni endi bosib ko'ramiz xudo xolasa. Aha, xo'p, ketdik bo'lmasa. Ketdik. Mana Buxoro basmina. Ha, bunisi o'sha Yaponiya seleksiyasi, manikyur finger. Bular ham endi rang olishni boshladi. Bu soyani yaxshi ko'ragan, salqinni. Ha, Salqinda shuning uchun saqlab turibmiz. setka tortish ekan, ha, shunaqa. Mana donlari ham yirik. Setka shart emas, shu ustini xalta Ha. qilmasalar. Husaynidan yirik. Ha, bo'ldi, o'sha donlari yirik ekan, zo'r ekan. Bu ham Yaponiya seleksiyasi. Xo'p. Xo'p, keyingisini hozir ko'rsatamiz obzor qilib. Mana bular hammasi avatarlar mana. Stoyka. Mana stoykaning yonida avatarlar. Buni chiroyligini qarang, mana kindiklari ko'rinyapti mana. Zo'r holatda mana. Buni chiroyligini qarang avatarni. 5 sm bor mana. Mana hozir Velour sortiga yaqinlashyapmiz. Hozir ko'rsatadilar o'zlarini. Xo'p. Mana bular hammasi местный, bular Husaynlar. Husayni, Merslar. Mana bular avatar mana. Yoshlar ozgina kuyibdi mana. Mana bular hammasi avatar. Mana. Bular Husayni sortlari. Aka o'zi pishgani allaqachon ana shu bitta boshni siz uchun ushlab turdim aka. Bu Velour sortimi? Xuddi shunday. Ha. Pishganiga ancha bo'ldi ana hozir. Velour Criole seleksioner tomonidan chiqarilgan bu. Mana aka, hozir bitta o'zingiz bir yeb ko'ring xudo xolasa. Mana chiroyligini qarang, bir qip-qizil, Ajoyib, bir ajoyib. gilosga o'xshagan. Mana bitta o'zingiz ta'mini endi o'zingiz obzor qilib berasiz. Menga ishonmang. Mana. Ana uzog'imiz xudo xolasa. Ana bismillahirrohmanirrohim. Shira ajoyib aka, shira. Shirin bo'libdi-yu ancha. Shunday. Endi bu mana bu yerda bodomlar bor aka. Bodomga har xil qushlar keladi, shuning uchun Donaklar уже qora bo'lgan. qarsildoq. Qarsildoq. Sel suv zo'r ekan. Mana aka. Velour. Nimaga o'sha
O'xshar ekan, o'sha AR-36 ga. Shunday. Qizil. Xudo xolasa niyatlab bor aka, Hindistondan hamkasblarimiz bilan maslahatlashib, Buni agar o'sha ketirish niyatimiz bor. ishlov agar o'sha berilsa, lekin gibrilin deylar-ku. Yo'q aka, gibrilin siz ham bundan zo'r bo'lgan. Eng kichik boshqa qoldi deyapman-ku sizga. Yo, endi misol uchun agar 3-4 marta gibrilin bilan ishlov berilsa agar balki u danaksiz bo'lishi mumkin, lekin chiroyli, juda ham bir chiroyli, zo'r ekanda, boshini qarang. Вообще erta pishar. Zo'r, aytayapman-ku. Erta pishar. Savdogarni o'zi 30 mingdan 50 minggacha narx qildi. Savdogarni o'zi shunaqa qilgandan keyin o'zingiz endi narxini hisoblab olavering. Juda zo'r, juda Buni zo'r. o'zi men yo'qmadi deb o'ylagan edim, o'tgan yil ana bu duvarak hosil bergan ekan-da, ana bu duvaragi. Men shunday berdi, bu yaxshi bo'lmaydi dedim. O'sha yoshligini o'zi qushlayib ketdi, keyin bu yil qarasam, shu katta narsa ekan. Menga videolari bor. Siz ko'rsatdingizmi? Savdogarlargami? O'ziga ko'rsatdim. Kesib, o'sha boshini ko'p ko'rsatib, menga aytdim ko'p miqdorda yo'q, lekin shu bor. Oz miqdorda bor, Shunda nima maslahat berasan, nima deysan deganimga, bo'ldi, keyin ana shunday narx agar bo'lsa olib yana shu narxdan hozir olamiz deb aytdilar. Yaxshi. Xudo xolasa. Endi keyingi yil nasib bo'lsa ozgina hosillariz ham. Shunday. Bu ko'payib, endi bu ham bir ko'payib nima bo'lib qoladi. Tajribada avval har kim ham qilib o'rganadi-ku. Shunday. Xato qilib o'rganadi, bir-birini nima qiladi. Hozir endi bu yoqdan Endi yana bitta savol avtomatik tug'ilyapti. Endi o'sha ayrimlar savol beryaptiki, hozirgi paytda uzumlarga suv berish kerakmi yoki qanaqa suv beriladi yo berilmaydimi? Yerning holatidan kelib chiqib. Yerlari suv tortadigan, suv turmaydigan joylar bo'lsa, tez oz berish kerak. Mana hozir men misol uchun o'sha bilishim bo'yicha 20-25 kun уже yetilishiga qoldiki, suvni уже avtomatik nima qiladi? Shira uchun qilinadi aka. Shira olishi uchun, shundaymi? Ba'zi bir vodiyda joylar bor, toshloq joylar. Har 10-15 kun suv beradi. Sug'oriladi. Ba'zi bir joylar bor. Zakka yaqin bahorda bir beriladi, shu bilan tamom. Holatiga qarab bo'lmasa. Mana bitta misol uchun yerim bor, tanishimning yerlari. Ikkalamiz baravar sug'oramiz. Ana shu o'zi oqargan-ku, uni yeri holloycha turibdi. Tushunasizmi? Ana yerning holatidan, regiondan kelib chiqib, bu aytdi 7 marta sug'or ekan deb 7 marta sug'orish yaxshi ish emas. To'g'ri. Misol uchun ana shu 2 gektarga men 600 kilo karbamid, 250 kilo kaliy berganman. Bir martami, necha marta? Bir marta. Bir marta o'sha. Bahorda, sho'radan oldin berilgan. Shu bilan normal bo'lgan, ana ko'ryapsiz, yomon bo'lgani yo'q, donlari qanaqa yirik bo'lgan. Ba'zi birovlarga shu hosil kam, shuncha narsa beradi, tana g'avlab ketadi-yu, hosilim chirib qoldi, karbamid berdim deydi. Lekin asliga nimada hosili kammi, siz o'shani kuchidan kelib chiqib narsa berishingiz kerak-da. Hosil kammi, kilogramni kamaytirib, hosil ko'pmi, kilogramni ko'paytirib berish kerak-da unga. Tushunarli. U hosil kamga ko'pni beraversangiz, u kuchni qayoqqadir yuborish kerak, palaga g'avlab ketadi, nima bo'ladi, soya qiladi, chiriydi. Lekin o'zi berib kuchni suruvchi narsalar, hosillar bor. Bekorga payvandlarimizdan tana sho'x chiqishi uchun duvarak chiqsa kesib tashlamaymiz. O'sha kuchni oladi, shu uchun kesib tashladi. Tushunarli. Endi xudo xolasa bu tomonda Anyuta bilan Krasnaya Roza bor. Nasib o'zi ko'ramiz ularni ham. Xudo xolasa xudo xolasa ikki joriy hosil yetadigan vaqt. Endi hozir shu yil emas, kelgusi yil. Mana ana bular avatar. Mana bular avatar mana. Mana avatar bular ham mana. Mana bular ham avatar ekan. Mana bular ham avatar. Pishish arafasida. Kiryapti hozir. Mana bu Anyuta. Bu qaysi nav? Anyuta. Bu ham muskat tam. Anyuta tam, Kechki nav, o zaman to'yf bilan endi solishtiram, bu o'zimizga solishtiradigan narsa bo'lmaganligi uchun shunday qilamiz endi. Odamlar shundan xulosa qana. To'yf uzun bu aytmasalarki kichigini olding deb mana. Dona yirigini hozir kesib olamiz. Mana bu to'yf uzun. To'yf uzunga payvand qiling. Endi Buxoroning o'zingiz bilasiz, asosan to'yf uzun mana. Mana bu tomonga rang urishni boshladi ana. Mana solishtirish uchun. Mana, xo'sh, mana bu yoqdagilari ham bor. Mana. Yirikligina ekan anchada. Hozirgi xom holati to'yfini pishgan holatidan kattaroq ba'zilari. Shunaqa juda katta ekan. Pishgan holati. Bu ham urug'lik nav aka. Mana, urug'i bor. Mana. 2 dona urug'i bor ekan. Asosan shu hamma uzumlarim o'sha Dubovskiy Rozoviy bo'lsin, boshqasi bo'lsin 2 dona, 3 dona urug'i bor ekan. Buni siz qayerdan olgan, kimdir sotib olgan bularni?
birinchi menga ustozlik qilib o'tirganim, avvalambor o'sha avatar uzunchilik guruhidagi ustozlardan maslahat olib, keyin Qrimlik Rustam aka, bu kuni Qrimdan Rustam akadan olib kelganman. Sizlardan maslahat olib, bu yil yana yangi navlarni olib keldik. Shu asosiy boshlanishi Qrim, bularni shu avatarlarimizni ham, boshqasini ham boshlanishi Qrimlik Rustam aka. Keyin endi xabarimiz bor, bu yil Tojikiston, Ukraina, Rossiya, Hindiston shu davlatlardan olib kelamiz. Har sohadan bir shingil. Shunday. O'zingizda xabaringiz bor, Ispaniyadan olib keltirgan narsalarimiz nima bo'lib ketgan, endi Ispaniyadan olib kela olmadik. Olib chiqdik-ku, olib kela olmadik. Ha, tushunarli. Xabaringiz bor. Mana o'sha yana avatarlar, endi 1 gektarlik bog' bo'yligi ko'pincha avatar chiqaveradi Ayg'oztaydan. Aha. Endi aytganimdek, beminnat yordamchilarimiz qushlar bor, shulardan himoya uchun. Yordamchi qushlar. Mana do'stlar. Avatar. Bu go'zal holatda. Sizga ham o'shalarga eng yoqqani uchun ko'rsataman. Aha, xo'p. Men endi kimga qanday ekan, men uchun Shay Muskatdan o'lchaylik ortiqman. Men uchun. Nima ekan bu sortingiz? Bu sortimiz Krasnaya Roza. Bu ham Qrimlik Rustam akadan kelgan, hali xom holatda. YouTube'ga kirib ko'rsalar bo'ladi, bu pissa yirigan bo'ladi. Bu ham hozir Krasnaya Roza, ha? Krasnaya Roza mana. Mana. To'g'risini aytsam, shu kun qog'oz qilgan vaqtim buni ta'mini yoqtirganim uchun xomlarigacha yeb tashladim. Xomini ham yeb bo'lar ekan. Solishtirish uchun mana barmog'imdan ham katta ekan. Mana buni endi o'zingiz bir yeb ko'ring. Dumog'ingizga birinchi bo'lib maxitoni ta'm uradi. Mana bismillahirrohmanirrohim. Bu asli qizil uzum bo'ladi, lekin hozir ham ajoyib ta'm. Ta'm Bismillah. qarsildoq. Qarsildoq. Hozirdan bor muskat. Mana. Bir tanish haligi ta'mi, lekin uni tushuntira olmayman-da. Men maxito deb o'yladim. Shunchaki maxito. Napitkalarmi? Shu maxito restoranlarga beriladigan maxito. Holi bu qizil uzum bo'ladi. Siz o'ylang, hozir shu sariq holatiga, mana xom holatiga muskati, shirasi bor. Vaqti bor ekan ozgina, lekin shu holatda ham zo'r bo'lgan ekan. Shu holatga ham zo'r. Do'stlar, mana kattaligini qarang. Endi buni Krasnaya Roza. Seleksioner Kalugin. Avatar va toyfi bilan solishtiramiz. Shu bog'imizdagi avatar, toyfini ham olamiz. Asosan endi bu yo'q toyfi bog' bo'lgan, o'zingiz xabaringiz bor, Samarqand, Buxoro toyfi yo'nalishida bo'lgan avval. Mana. Mana bu avatar. Ikkitasi avatarimizni hozir mana bunisi toyfi. Kichkina toyfi ekan. Mana bunisi avatar. Mana kindigi ham bor mana. Kindigigacha bor. Bu Krasnaya Roza. Juda ajoyib. Juda ajoyib. Hozircha endi Ukraina seleksioneri Kalugin tomonidan yaratilgan. Shu. Hozircha bu yoqdagi bog'imizdagi navlarimiz shular. Endi bu yoqda buba bor, artek bor. Uni nasib bo'lsa, Xudo xohlasa keyingi safar Xudo xohlasa yoritib beramiz. Bu o'ta yirik nav, xabaringiz bor o'zingizni ham. Bu juda kattakon, yaxshi nav. Lamborghinilarimiz bor, Xudo xohlasa. Ularni ham ko'ramiz, obzorini qilamiz. Endi shu yil keyingi safar 30 xil navimizni endi keyingi yil yo shu yil nishonalari bilan yana shu guruhdan. Buxoro shahridan nasib bo'lsa. Nasib, albatta Buxoro shahrida. O'sha olib kelgan navlarimiz bor, o'zingizga xabaringiz bor. Buxoro Bapesh. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa. Birinchilardan bo'lib olib keldik, o'shalar bor, o'shalarni nasib etsa chiqaramiz. Inshaalloh, nasib shu tarafdorimiz shu. Siz chiqarasiz, biz chiqaramiz, kengiz chiqaradi, shuna qilib sekin-sekin shu Buxoroga ham ancha-muncha sotlanib chiqarish kerak. Maslahat olib, shunaqa. Sizdan avatar uzumchilik guruhidagi ustozlardan, Rustam aka, Qrimlik akadan maslahat olib, Xudo xohlasa qilamiz. Yomon bo'lgani yo'q. Keyingi yilga nasib bo'lsa, undan ham boshqa navlarni olib kelish niyatlarimiz bor. O'z hozir trendda chiqib yurgan navlarni. Bo'ldi. Iskandarjon, maslahatingiz uchun kattakon rahmat. Rahmat aka sizga. Mehmon qilganingiz uchun keyingi safargacha yana kelib nasib aka. birgalikda yoritib beramiz, bu chiroyli qilib. Hamma o'sha maslahatlaringiz uchun avvalambor kattakon rahmat. Ishlaringizga rivoj. Sizga. Ishlaringizga Xudo kasb-korlaringizga baraka bersin. Bo'ldi. Dehqonchilikka baraka. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammaga sog' bo'linglar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like ni bosinglar. Sog' salomat bo'linglar.